أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محترم برادرلار barchangizga Allohning marhamati va afiyati bo'lsin. Bugun ba'zilarni bemor kishi chakkasiga qo'l qo'yib jinlar bilan gaplashishi va uni tasdiqlashi kohinlarning jinlar bilan gaplashishdan farqi yo'q. Jinlar bilan muloqot qilish asta-sekin ularning ta'siriga tushib qolishga olib keladi. Ilgarigi ruqyaxonlar shar'an ruxsat berilgan oyat va duolarni Alloh ismlarini o'qishgan. Bugun savodli, besavod jinlar bilan muloqotga kirib ketayotganlar ko'payib ketgan. Bu ish bilan go'yo ancha-muncha odam eplay olmagan ishni qilayotgan sirli odam bo'lib namoyon bo'lishga urinadilar. Jin zarar qilgan kishiga hatto kofir ham jinga qarata "Ket, nega buni qiynaysan?" deya dag'dag'a qilsa, bezovta bo'ladi. Bemor orqali javob berishi ham mumkin. Bu ish g'ururlanadigan bir ish emas. Bunga ulkan bir daraja ham kerak bo'lmaydi. Shayton aynan g'ururga ketkazib, g'orat qilish uchun shunday javob beradi. Ba'zilar qattiq navdalar bilan bemorni ayovsiz uradilar. Bu ham to'g'ri emas. Shayton odamlarni jiddiy ishlardan, masalan, ilm olish kabi ishlardan chalg'itish uchun bu o'yinini qilishda davom etadi. G'ururlanib chuqurlashgan kishini asta-sekin yenga boshlaydi. Ruqiyaxonlar ham ruqiya qilishni o'ziga xos zararlardan zararlanib boradilar. Shuning uchun ko'p ilmlilar bu ishdan o'zlarini olib qochadilar. Avvalo tishlari murtlashib sina boshlaydi. Asablari toliqa boshlaydi. Zararlana boshlaydilar. Ko'zlari xiralashadi. Xullas hayotiy tajribalardan ko'rgan ustozlardan ma'lum bo'ladiki, bu ish o'z sog'lig'ini o'rtaga qo'yish bilan bo'ladi. Endi besavodlik bilan ko'r-ko'rona har maqomga yo'rg'alab yurganlar juda ehtiyot bo'lsinlar. Jinlar g'orat qilib, oxiri iymondan ham ajratib qo'yishlari hech gap emas. Jinlar bilan gaplashish ulardan savol so'rash, g'ururlanish, tasdiqlash esa kohinlikdir. Xoh mustaqil, xoh biror bemor tili orqali bo'lsa ham gaplashish man qilingan. Buni jamiyat o'rtasiga olib kirib shovshuv qilishning hech foydasi yo'q. Qaytaga zarari bor. Ba'zi asabi zaiflar zarar ko'rishlari ham mumkin. Ba'zilar senda 10 ta bor ekan, senda 15 ta bor ekan, senda 100 ta bor ekan degan so'zni qayerdan oladilar? Ko'z bilan ko'ra olmasalar. Bunda ikki ehtimoli bor. Aldaydilar yoki o'sha jinning so'zini tasdiqlaydilar. Ikki holda ham gohillik hisoblanadi bu. Gohillar ham aldaydilar, ham jinlardan olib yolg'onlarga ishonadilar. Gohillar ham jinlar olib kelgan xabarni tasdiqlaydilar. Shu sababdan ularga ishonib borganning namozi 40 kun qabul bo'lmaydi. Bular avvalgi gohillar ishini shariatga yaqinlashtirib olganlardir. YouTube'da birisini ko'rib qoldim. Sarxush holda yotgan birisi peshanasiga qo'lini qo'yib olgan. Bir necha savollarga javoblar olib tasdiqlayapti. Oxiri dag'dag'a qilib oyatul kursini o'qidi. To'g'rirog'i o'qimadi, ovoz chiqardi. Shunchalar buzdiki, birorta kalima to'g'ri chiqmadi. Boshlanishida oyatul kursi ekani oz-mozgina ma'lum bo'ldi. So'ng umuman bilinmay ketdi. Bilishimcha hajga borib kelib bu ishni boshlab yuborgan bir hoji bobo ekan. Atrofdagilar unga afsonaviy bir g'aroyib, g'ayrioddiy kishiga qaragandek hayrat to'la nazar bilan qarab turadilar. U kishi bundan zavqlanib yana ham avj olyaptilar. Atrofdagilariga dag'dag'a qilib dashnom berib ham qo'yadilar. Bu ishni poplar ham krestlarini bemorga yaqinlashtirib shaytonga dag'dag'a qilib savol bersalar, bemor tili bilan javob beradi. Dag'dag' titraydi. Xullas bu faqat johil bir musulmon u yoqda tursin. G'ayri dinlarda ham bo'ladi. Bu darajani o'sib ketganidan hosil bo'ladigan bir ish emas. Shaytonning ishi insonni g'ururga solishdan iboratdir. Chunki ular biladi, o'zlari g'ururlanish orqali rahmatdan quvilganlarini. To'g'ri, jinchalganning muolajasi bor. O'zi bilgan holda bemorga sir bermay, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi degan yupanchlar bilan ruqiyasini qilaverish kerak. Har ishni o'z sir sinoati bo'ladi. Albatta ilm bilan bo'lish kerak. Riyo va ujubdan saqlangan holda bo'lish kerak. Riyo va ujub harom. Jinlarning turi ko'p. Zararlardan, bemor shikoyatlaridan ularning qaysi turdagisi zarar qilganini ajratib olish mumkin.
Har qaysisiga o'ziga xos bir oyat va duolar Alloh taoloning ismlarining sanoqlari mavjud. Bemorni urib, vahimaga solmasdan har xil tomoshalar tashkil qilmasdan o'shani o'qib Allohga suyansa darhol Alloh shifo beradi. Shifo Allohdan ekaniga zarracha shubha qilmaslik kerak. Bir videoda bu jin Chubak hoji sahobalar darajasida edi dedi sarlavhasi bilan chiqdi. Jin bilan aloqa qiluvchining guvohligi qabul bo'lmaydi. Bu shariat hukmi. Uning so'zlari tasdiqlanmaydi. Sababi jinga ishonib bo'lmaydi. Ular tabiatan o'ta yengil tak bo'lishadi. Ular haqida ma'lumotga ega bo'lishdan hech kim qaytarmaydi. Chunki Qur'onda jin surasi bor. Boshqa suralarda ham ko'plab keladi. 114 suraning birisi jin nomi bilan nomlanadi. Ular haqida o'rganishimiz kerakligi bundan ma'lum bo'ladi. So'nggi vaqtlarda men ruhlar bilan gaplashdim. Bobom kelib aytib turadilar, farishtalar bilan gaplashaman deyuvchilar ko'paydi. Ular jinlar degan bilan ishonmaydilar. Bu jinlar va ularning fitnalaridan, bexabarlikdan, besavodliklardandir. Qur'oni Karimda eng ashaddiy dushmanimiz shaytonligi ta'kidlanadi. Shayton esa shu jin toifasidandir. Dushmandan yaxshi xabardor qo'mondon boshchilik qilgan armiya albatta g'olib bo'lganidek, biz ham dushmanimizdan xabardor bo'lib olishimiz kerak bo'ladi. Bordi-yu qo'qisdan besunaqay badbasharasini ko'rib qolgan taqdirda darhol o'zimizni bosib vaziyatni olamiz. 7 uxlab tushiga kirmagan bir kishi esa o'takasi yorilib ketishi aniq. Ular haqida bilishning foydasi bor. Ammo har bir ishning o'z o'rni, maqomi bo'lganidek, faqat shu masalaga kirib qolish ham durust emas.